1941-yil ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Mercedes so'raganlarimizga Gurzavoydan yakka balonli bortlarini ko'ringlar, akalar, konteyner bortdan yasalgan, ya'ni baquvvat bo'lish uchun. 90-yil, akalar, Trenta ekan mashina. 91 akalar mana Mers minaman degan akalarimizga. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigmentli mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi. Bularda bir kurs ichinasi 3 tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Bortda endi hurmatli obunachilar, Mers so'ragan akalarimizga 89. Hop, Uvazik Bartovoy so'ragan akalarimizga mana tayyor. Borti ham balantidan 87-yil ishlab chiqarilgan akalar. Mers so'ragan akalarimizga 207-da bu rodnoy shu holat aka. 90-yil ishlab chiqarilgan mana akalar. Yana bitta qo'sh balonli Mers akalar. Azobolasizlar 2000-yil undan tashqari 91-yil shunga o'xshagan Mers so'ragan akalarimizga Merslardan sumka qilyapmiz. Qo'sh balonli, yakka balonli so'ragan akalarimizga, yakka balonli. Albatta Qo'qon bozoridan yog'mor yog'ib, tinib, yog'ib tinyapti. Iloji boricha sizlarga sumka qilib, yangi videolar ko'rsatish harakatida bo'laman. Sizlardan bitta narsa so'ralyapti, faqatgina like bosinglar bo'ldi akalar. Boshqa hech qanaqa kerak emas. Obuna bo'lsalaring, yangi videolarni hammadan birinchi sizlar ko'rishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, videoni biz boshladik. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. 1-yil ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar, Mercedes so'ragan akalarimizga Gurzavoydan yakka balonli bortlarini ko'ringlar, akalar, konteyner bortdan yasalgan, ya'ni baquvvat bo'lish uchun 208D akalar. Bu markasi ko'pchilik so'raydi nimaga? Katta kichikligini shunday ajratishadi ko'pchilik. To'g'rimi aka? Motor qanaqa bu? 601. Tagi ham poli ham akalar, shu nimani poli ekan. Ya'ni konteyner poli, to'g'rimi aka? Metani nechtalik? 65 talik. 65 talikdan 2 ta akalar, resor qo'shtirgansiz? Ramani u butunay emas aka. Balon yaxshi ekan akalar, mana balon uji bemalol yer edi. Minarman akalarimiz uchun. Shu yangi-da. Tentga ruxsat yo'q. Yo'q. Tentga ruxsat yo'q. Nomini ko'rsatsa nima qilaveradi bemalol. Qo'y beradi, ichib-ichib aman qilinsa. Yana tentga ruxsat beriladi, xudo xolasa. Mana 601 deysizmi motorni? 601. Rol qanaqa, mexanika, gidravlika? Mexanika. Keling bitta oldini ochib ko'rib yuboraylik bo'lmasa. Ha, metan ustunovka bo'lgan. Rolli mexanika, 601 motor. Motor rasvot qilmaydi, mo rasvoti yo'q, ha? Mana chaklarni ham bir-bir ko'rsatib qo'yaman akalar, qo'ldan kelgancha. Mana. Mana. Olar mana inshaalloh bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Bemalol. Mana. Tayyorlab o'zingiz mingansiz endimi, to'g'rimi aka? Zadim bo'lsa yaxshi. Uzunligi necha metr dedingiz? 360 ga 210. 360 ga akalar 210 eniga. Nima rasxoti yo'q? Rasxoti yo'q. Bo'laveradi. Nechmi so'rayapsiz aka buni? 6,5 ming dollarga tushib beramiz. Sal kelishtirib ayting aka, sotib yuboraylik sirasi aka. Bir 5,5 ming puli bor chiqsinmi? 5 ming, 5,5 ming puli bor. Narx puli bor. 5,5 ming. Bering, obunachilar ham xursand bo'lsin. 5,5 ming bo'ldi. Qo'shilsa beramiz. Nechta tonna yuk basasiz bunga? 3 tonna basamiz aka. Shlaka blok. Hamma narsa ketaveradi. Hamma narsa. Meva cheva toshimiz aksariyat. Ha, faqat meva cheva toshingiz xolos. Qayerda ko'zi bu aka o'zi? Ha, bo'ldi. Oqchan aka. Ha, gap yo'q. Telefon nomeringiz? 97-lik 413 0580. Rasa shopda olsangiz ham bo'ldi aka. Ha. Pulishqa bo'ldi. Ha, endi akam. Endi kattaroqdan oladi. Shu ko'rdi bu shu nimani? Pul topishini endi yo kattaroqdan oladi yo boshqa biznes qiladi. Aka, ha kattasini olasizmi? Bo'laveradi. Telefon nomer aytingiz. Motor rasxot qilmaydi, ha? Zadimos korobka adavoy joyida. Bo'laveradi. 3 tonna ko'taradi deysiz, ha? Yangi qilib qo'ygansiz. Yangi qilib qo'ygan.
Bolar da. Akalar bana qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beray ekan mana Mercedes minaman degan insonlar bo'lsa. Nechchi yil? 90-yil. 90-yil yil akalar. Trendda ekan mashina mana hazan bo'y yetishi bo'yicha. Radnoy mashina deyapti. Furgonlar bu. Furgon dilami? Aha. Mana Mers. Balonlar yangi. Resor qo'shtirilgan. Motor qanaqa buni? 650. Sepilganmi bu? Radnoy. Kraska radnoymi? Nima tagi qizil? Radnoy Mers so'ragan akalarimizga mana. O'tgan safar 85 millionga sotildi deb ishmasam. Mana zapaskalari ham bor. Shunga o'xshagan. Ko'rasizlar akalar. Mana. Pulilari, chexollari 3 kishilik ham ola ketaveradi. Q8di albatta. Metan stanok bo'ldi. Yangi qo'yilgan metan. Qancha so'rayapsiz endi? Haqiqiy trendda? 9,5 ming kami bor. 9,5 ming dollar kami bor. Umuman mashina kamchiligi yo'q. 1 gram. Yo'q. Bu yeri nahadi. Tomlari ham yaxshi, ha? Radnoy deyapman. 601 metan. 650 talik tagida. Ha, 250 talik. Ortasini ham ko'rdingizmi? Ha, tanib ekan. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91. 90 tushib berasizmi o'zingiz? 91 tushib beramiz. Tushib beringlar. 91 lik. 204. 204. 1400. 1400 raqam chiqib turadi. Dokumentdan problema yo'q. Ammo yo'q. Nechta oladi bu endi yakka bo'lon? 3 tonnagacha olaveradi. 3 tonnagacha bemalol yuk ko'taradi. Bo'ldi. Bundan tashqari yana mashinalar bor, ha? 91 lik. 695. 695. 1002. 1002 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar yoki Telegramda yozsalar ham javob qaytaraveradi akalar. Mana. 91 akalar mana Mers minaman degan akalarimizga qo'shib olovlisi 207 da albatta. Qo'sh balon. Bortlari ham nima ekan aka? Konteyner bortdan. Motor qanaqa bunda aka? Motor 602 aka. 602 motor. Peregrin motor, ochilmagan. Ha, Peregrin motormi bu? Choklari yaxshi ekan aka. Choklari tanaqa. Ikkinchidan nima ko'rsatadi? Tentga ruxsat bormi unda aka? Bor. Balon yangi, ha? Yangi balon. 6 balon emas. 6 ham yangi ekan. Mana polilar. Chexol, pullik, magnitofon, xullas bor akalar, mana rollarni ko'rishlaring mumkin. Ishqoz akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Uzunligi qancha aka buni? 420 ga 210. 420 ga 210. Ramalanchiga rama tashlangan. Qo'shimcha? Aha. 14 balon. 14 balon. Orqa oldi. Zadimos yaxshi aka, ha? Zo'r aka. Mos, karobka, motor. Moskarovka motorigacha yaxshi. Bo'ldi aka. Bir xil. 1-200 bola farq qilyapti. Mana akalar. Tepalari, tom qismlari. Qimmatda mana bunlar. Bort uchta taraf ham ochiladi aka, ha? Uchta taraf ham ochiladi ekan bort akalar. Shunka bo'lganmi tagi? Polni shunka, tomigacha. Tomigacha shunga ekan akalar, chexol bo'lgan albatta mana. Xo'p. Nima rasxod endi aka bunda? Metanmi? Metarkada yuraveradi. Nechta rasxod? 7-8 sakkizta rasxod qiladi, ya'ni salarkada. Aha. Qancha so'rayapsiz? 9000 so'rayapti. 9000 dollar. Kami bor. Kami bor. Nech pulni ko'rdi aka bu? 8200 ga berilmadi. 8200 ga berganingiz yo'q shu bozorda. Qo'shilsa sotiladi 8200 ga. Telefon nomeringiz 93lik 705 77 raqam chiqishi uradi. Moyoqmaydi mana tagi. Bu terilganmi aka bu? Ha, terilgan ekan. O'zingiz terdirgansiz. Ha, ha. Yili necha ekan? 91. 91 ekan mana. Tentga ruxsat bormi aka buni? Bor, yuk bort tent. Yuk bort tent ekan akalar, faqat salarkada ekan.
Xohlovchilar motoriga metan tushadi yo'q, to'g'rimi? Tushadi. Endi kimdir metan qilib yuraman deganlar chiqib qolsa, bemalol metan qilib yursangiz ham bo'ladi. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilish aka kelishasiz. Hozir bo'lsa 2000-yil, undan tashqari 91-yil shunga o'xshagan, men so'ragan akalarimizga Mercedes'lardan sumka qilyapmiz. Qo'sh balonli, yakka balonli so'ragan akalarimizga, yakka balonli. Albatta Qo'qon bozoridan yog'mir yog'ib, tinib, yog'ib tinyapti. Iloji boricha sizlarga sumka qilib, yangi videolar ko'rsatish harakatida bo'laman. Sizlardan bitta narsa so'ralyapti, faqatgina like bosinglar bo'ldi akalar. Boshqa hech qanaqa kerak emas. Obuna bo'lsalar, yangi videolarni hammadan birinchi sizlar ko'rishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, videoni biz boshladik. 90-yilda ishlab chiqarilgan mana akalar. Yana bitta qo'sh balonli Mercedes akalar. 207 de, hop. 410 mu bu? Motoru qanaqa buni? 602. Pulib ekan bu. Ag'dan ochish kerak. 602. Metani bor albatta. Muara sot qilmaydi bu? Yo'q. Muara sot qilmaydi ekan akalar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Nechta tali metani? 250 tali. 250 tali. 300 tali. Ali pulilari bitta chexol qilish kerak ekan lekin akalar mana. Chexol ham menish kerak. Uzunligi qancha? 4 metr. 4 ga 210. Konteyner borda bu. 100 talikdan 250 talikdan 100. Ha, общий 100 ta. Resor qo'shtirilgan, qo'sh balon 14 balon ha. Mana. Zadiga, zadimoslari ana tepalar hamlarning ko'rishlaring mumkin. Mana shular. Ko'rinishlari. 4 metr dedingizmi? Ha. 4 ga 210 mi? 4 ga 210. Nech tonna oladi endi bu qo'sh balon? 4 tonna oladi. 4 tonna? 4 tonna yuk ko'tarar ekan mana. Tent yo'q ha? Yo'q. Ruxsati bormi? Ha. Tent ruxsati bor. Lekin mana ko'raverasizlar akalar. Qancha so'rayapsiz? 10 mingdan tushib beramiz. 10 dan tushib beramiz, kami bor. Nechi puldi ko'rdi? Variant. Variant so'ralyapti. Variant ham qilib beraveramiz akalar. Ha. Tash bo'lgan yo'q. Variant ham qilib beraveramiz. Qancha puli borga? Yarim puli borchi ko'ra? 6 ming puli borga qo'yganini variant qilib. Ha, 6 ming, 7 ming pul borga variant qilib beraveramiz. Ya'ni 4 ming pulini variant qilib beraveramiz. 3 ming, 4 ming bo'lsa variant qilib beraveradi. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 90lik 361 361 9002. 9002 raqami chiqib turadi. Dokument tomonmi yo'q? 4 tonna ko'taraveradi bemalol. Bemalol. Bo'laveradi. Aloqaga chiqsa kelishasiz bo'lmasa. Bundan tashqari mashinalar bor. Ularni ham bir ya'ni telefon qilsa, rasmlarini tashlab berib, videolarni tashlab berib ko'rurlar. Bo'laveradi. 87-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Mer so'ragan akalarimizga 207 da bu radnoy, shu holat aka bu, to'g'rimi? Bo'ldi. Rullari gidrolik ekan akalar, metan ustunovka bo'lgan. Normal akalarimiz bo'lsa, mana olishlari mumkin. Chaklari ham butun ekan. Kuzetdi. Yana bir ko'rib olasizlar akalar. Mana balon holatlari. O'rtalay albatta. Poliga. Poli bor, chexol bor akalar. Magnitofon bor. Arqalar laminat ekan mana. Yaxshi minarmon aka kerak. Pul topaman degan inson bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar bemalol. Shunkami bu deyman-a? Resor qo'shtirilgan. Balonlarni ko'ringlar mana. 14 balon qo'yib qo'yilgan. Bu orqasi. Metani bor, bilmayman, bu 150 talikmi? Metani bor ekan, katta ekan. 300likda. Shu magazinlarda ishlagan mashina ekan. 10 pun, sement, pemen. Toshilgan mashina ekan. Ana taglar. Magazinda ishlagan aka bu? Ha. O'zlaringda. Ha, imponda ishlagan. Bu tarafi ham ochilarmidi? Yo'q. Ochilmaydi-a?
Taglari. Musi yaxshi. Musi yaxshi ekan akalar. Bemalol bu 2 tonna, 2,5 tonna ko'taraveradi. 3 tonnadan ortiq yuklanadi. Ha, 3 tonnadan ortiq yuklanadi. Motor rasxoti yo'q. Zadimiz korobkalardan ovoz chiqmaydi. Nechta pul so'rayapsiz? 7000 dollar akalar. Mana. Pilismensini kelishib olasizlar. İloji borsa sizlere ko'rsatib o'tgan harakatda ben moy rasxot qilmaydi, motor korobka hadovlari yaxshi. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz. Telefon nomeringiz aka? 88'lik 558 4455 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar mana. 89 akalar. Hop, Uvazik Bartovoy so'ragan akalarimizga mana tayyor. Borti ham balantidan. Balonlar yaxshi ekan akalar. Propan metan deysizmi aka? Arqada 50 tali. Ham propanga, ham metanga. Motor o'zinikimi? Yuradi ekan mashina. Mana chexollari. Pollik akalar. Qiziqqan insonlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana. Propan bu yoqda, metan u tarafida. Ham metanga, ham propanga yuradi ekan. Archa balonlar qo'yib qo'yibdi akamiz mana. Ha. Metan orqasida ekan mana ikkita. Mana ichkarisi ko'rinishlar. Bu taraf açıladı, fakat bunu orqa açıladı, xolos. Görüşler iyi mümkün. Görüşler iyi mümkün. Ham propan yuragan, ham metan yuragan mashina akalar. Qancha so'rayapsiz aka buni? 3,5 ming dollar. 3,5 ming dollar so'rayapti, kami bor. Motor rasxot qilmaydi aka? Motor rasxot umuman qilmaydi. Zadimos korobka hamma yo'q joyida. Nechta tonna bosasiz? Yuk. 3 tonna yuk bosiladi aka mana. 3 tonna bemalol ko'taradi. Minarman akalarimiz bo'lsa, pul topaman degan insonlar bo'lsa, uvozni ham akalar o'ziga yarasha xaridorlari bor, ishqbozlari bor. Qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Telefon nomeringiz aka? 90'lik 556 40 94. Bo'ldi. Bo'ldi aka. 40 94 raqamiga chiqishaveradi. Propan 90 talikmi? 80 talikmi? 80 talik propan, u tarafida ikkita 30 talik. 50 talik. Bo'ldi. Ya 50 talikdanmi? Ha, ikkita 50 talik. Ikkita 50 talikdan qancha yuradi endi propanda aka? Propanda 500-600 km. 500-600 bemalol yukiga qarab haydaveradi, ha? Metandachi. Metanda 300 km. 300 km yurar ekan. Gap yo'q, zo'r yurar ekan lekin. Mana akalar, bemalol nima qilsangiz bo'ladi. Hozir rasxot yo'q umuman. Hadovoy deyslarimi, Zadimos, korobka, motor hamma yo'q qo'yilgan. Ham baland borti, chorvaga ham bo'laveradi aka. Bo'ldi aka, aloqaga chiqsak kelishaveramiz. Qayerdiki? Nemanchan. Nemanchanki. Qanchaga bermadingiz o'zi? 3100. 3100 ga sotganingiz yo'q. Yursa sotiladi. Bo'ldi aka. 89. 89. Bari egizay bo'lib ketdi bular, ha? Ha, gap yo'q. Bortent, hurmatli obunachilar, mer so'ragan akalarimizga 89. 89. Gidravlika bo'ldi. Bo'ldi, rullar gidravlika 208 da, motorchi? 601 motor, rul gidravlika mana. Tayyorlagansizmi aka buni? Radiatorigacha hamma yo'qi yangi aka. 200. Zaksetskiy. Zaksetskiy. Motorlar shuninga qilingan, hamma. Shuninga bo'lgan. Yakka balon. Yakka balon. Ham tent ruxsati bor, ha? Bor. Eshik ochilganda chiroqlar yonib turar ekan mana. Chexollar. Ha, shahardagi mashina. Tenti bormi aka? Yo'q, ana turish. Dokumenti bor tent. Bu nechtalik mana balon? 50 talik, keng ikkita. Ha, u yoqda, bu yoqda 100 talik. 200-250, 300. Shunaqa. Shunaqa yuradi, ha? 100 ga bormaydi. 100 ga bormaydi lekin. Zadimos. Hiç narsa yok. Bo'ldi. Buni orqadan ko'rinishlar aka. İkkita
50 TL'lik bir tane var. 100 TL'lik. İmola 250'den balant üredi yaptı. Hangi telefonu geçe bu? Kanca bu ekim narx? 7.5 bin dolar. Ozgina kami bor. Bozor nechi pul qildi aka? Bozor mana endi kelib turibdi. Birinchi bozor. Ertalab tashakkur ketgan. Ha, ertalab. Eski mesloyni olib qasam. Bo'ldi aka. Nechi puldi ko'rdi aka? Ko'rganmi hali? Bo'ldi. Qancha turib chiqsa naqd puli bor? Chiqarsan. Telefon qilishversin, ha? Bu yangi terganmisiz aka buni? Tayyor. Hammasini addin-addin suyut qilib tashlabsiz aka, ha? Aka bu. Ajrab tursin deb. Resportni qarang, boshqacha o'tiribdi. Bo'lar, nechta tonna ko'taradi? Men 3 tonnadir-da. 3 tonna. Hisoblayapsiz. Endi shunga moslagansiz. Tenti yo'q. Tent ruxsati bor, ya'ni bemalol tent taqib yuraveradi. Telefon nomeringiz aka? 91lik. 91lik. 697. 697. 13 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mersi ishqbozlariga kela. Tayyor mana. Bo'laveradi aka, aloqaga chiqishar bo'lmasa. Mashina bo'lsa, plusmenga ham kelishaveramizmi? Kelishaveramiz. Xo'p. Tepchetmasachi. Qabiranimni nomimda-da. Ha, nomingizda bo'ldi.